Вес ingiz necha? Necha kilosiz? 69. Hozir 69 kilochisiz, sizga sovg'a beramiz. O'lchab ko'ramiz. 63 deb qo'ya qolaylik. Chiqing, agar 63 kilochisiz, sovg'a beramiz sizga. Necha kilosiz? 47. 49 kilo. Semiribsiz. 95 bo'lsam kerak. 95, chiqib ko'ring. Voy, ozg'in ekansiz. 68 kilo atrofida. Chiqib ko'ring bitta. Voy, 1 kilo yetmadi, 1 kilo xato bo'ldi. 78 kilo. O'lchab ko'ramiz. 76 kilo ozibsiz. 60 mi? 7. 67. Anta o'lchab keldingizmi? 69 edim boya. 69. Boya. Bu sizni sovg'angiz. Yutganingiz uchun. Kulinar eng zo'ri. Bu sizniki, yutganingiz uchun, bu sizga. To'g'ri javob uchun. Rahmat. Kulinar sizga. eng zo'ri. Bu Bonito tomonidan sizga. O'yin yoqdimi, qiziqarli bo'ldimi? Qiziqarli bo'ldi, rahmat.